Mashhur Shumbola filmining yana bir aktyori vafot etdi. Bu haqda Daryo nashri xabar qildi. Nashrning ma'lum qilishicha, Saidkarim Saidoripov 57 yoshida vafot etdi. Ta'kidlanishicha, aktyor 13-dekabr kuni vafot etgan. Aktyorning qarindoshlarining aytishicha, Saidoripov ko'p yillar davomida qandli diabetdan aziyat chekib, yuragi bilan muammosi bo'lgan. Eslatib o'tamiz. Aktyor Shumbola filmida Omon, ya'ni asosiy qahramonning do'sti rolini ijro etgan. Saidoripov 1975-yilda bo'lib o'tgan kastingda filmga bosh qahramon sifatida ko'rilayotgan bo'lgan. Lekin keyinchalik bosh qahramon roli Abdurahim Abduvahobovga topshirilgan. Abduvahobov ham shu yil 14-iyul sanasida vafot etgan edi. Saidkarim 7 farzandning 5-inchisi bo'ladi. Dadasi haydovchi edi. Onasi boshchiligida o'g'il-qizlar gulchilik qilishardi. U 15 yoshida rejissor Shuhrat Abbosovning Olovli yo'llar filmida qatnashgan. Lekin biror kasbni tanlab, katta hayotga qadam qo'yish arafasida ota-onasi kinolarda suratga tushishiga jiddiy qarshilik ko'rsatishgan. Tanlovini qo'llab-quvvatlamay, iqtisodchi bo'lishini istashgan. 1980-1985 yillar sobiq Toshkent Davlat Universitetining falsafa iqtisod fakulteti siyosiy iqtisod yo'nalishida o'qigan. O'z sohasi bo'yicha bir qancha tashkilotlarda ishlagan. Hayoti davomida tadbirkorlik bilan shug'ullangan. Kanalimiz nomidan marhumning yaqinlariga ta'ziya izhor etamiz.